Do'stlar, bugun sizlarga mana yana bitta blogerni olib keldik. Rayhon Me. Xullas, bolalarda ajal ekan. Xuddi shunday. Tanishtirib o'tib ketmaysiz? Rayhona ismim, samarqandlikman, 30ligimda. Burger yegani kelibdi Rayhon. Kichkinaligini ko'ryapsizlar. Endi hozir o'rnidan turg'izamiz. Hozir stolda man bilan bir xil o'tiribdi. Bitta o'rningizdan turib qo'ying. Rayhon kichkina ekan, xullas, o'shaning uchun man hozir Rayhonga shans bermoqchiman. Burgerni yarimta siz yeysiz. Ha, yarimta bo'lgani uchunmi? Mani o'zi videoga faqat pul bersanglar chaqiringlar yoki Yo'q. ovqat bersanglar chaqiringlar. Ana. Bo'lmasam chaqirmaydi. Sizga hozir mana bitta Men shans. kichkinasini olib qo'ydingiz. Yo'q, qani, o'zi нормально, hech kimga bunaqa qilib berilmagan. 1000 dollar beraman, agar mana shu butun yesangiz. Agar yo'q desangiz, 500 dollar mana shunda yutib qo'yasiz. Bo'ldi, go. Xullas, ko'rma. Yo'q, Man shu qilib manga yoqmaydi, bilasan. Mana shuni olib tashlab maylimi? yo'q. Yaxshi Hamma ko'r- yo'q. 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 Bittada tiqib olmang. Yo'q, yo'q. Ikki, uch. Обед. Qo'chqor go'shtidan steyk yeyapman. Qizlarga shans bering deyishuvdi. Shans berdim, og'zingiz ichida shans qolib ketdi. Man hozir yarimta shunaqa tez yeb tashlayman deb o'yladim, lekin siz qani yutib yubordingizmi? Ha, yutib yubordimmi? Chaynamasdan yutib yubordingiz. Chaynab ikkita, uchta. Siz tomog'ingiz katta shekilli, mana o'tib ketdi birdan. Repetitsiya qilinglar, yaxshi. Ha, ancha tayyorlanish kerak xullas. Xullas do'stlar, bu video sizlarga qiziq bo'lgan bo'lsa, komment yozib, keyingi safar qaysi bloger men bilan tez yeyish o'ynanishini xullas kommentariyaga belgilab tashlanglar. Like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yinglar. Rayhonmiga ham obuna bo'ling. Manga abina bor. Rayhonmiga obuna bo'ling. Man burgerni yeyolmadim, lekin baqan tuxumini ichib ko'rmoqchiman. Rayhonmiga baqani tuxumini ichqizib ko'ramiz. Man otdan ham qo'rqmayman, mushuk, itlardan ham qo'rqmayman, lekin qurbaqadan qo'rqaman. Lekin o'sha qurbaqani bolalarini yeyman shu uchun. Ana. Keyingi videoda kutib qolinglar. Baqani tuxumini yeb yuboradi Rayhon. Qaydan o'tding? Qurbaqadan qo'rqding. Tashi qaydan o'tding? Tashboqadan qo'rqding. Qul qaydan o'tding? Qurbaqadan qo'rqding. Tashi qaydan o'tding? Tashboqa.